Mo'minga dedilar Rasululloh, biror kasallikmi, kulfatmi, g'ammi, tashvishmi, xafalikmi yetsa, hatto tikan kirib og'ritsa ham, albatta Alloh xatolariga kafforat qiladi. Va Alloh taoloning mehribonligini qarang, birodarlar. Oyog'ingiz qayrilib ketdi, joningiz og'ridi. Qo'lingizga bir zirava kelib ketdi, joningiz achishdi. Ombir bilan qisib oldingiz qo'lingizni. Atyorga chilib ketdi, qo'lingizni nima qilib qo'ydi? Jarohatlab qo'ydi. Allohning mehribonligini qarang. Bandam qiylandi, ozor chekdi deb turib gunohini yuvib olar ekan. Mo'minga dedilar Rasululloh, biror kasallikmi, kulfatmi, g'ammi, tashvishmi, xafalikmi yetsa, hatto tikan kirib og'ritsa ham, albatta Alloh xatolariga kafforat qiladi. Va Alloh taoloning mehribonligini qarang, birodarlar. Oyog'ingiz qayrilib ketdi, joningiz og'ridi. Qo'lingizga bir zirava kelib ketdi, joningiz achishdi. Ombir bilan qisib oldingiz qo'lingizni. Atyorga chilib ketdi, qo'lingizni nima qilib qo'ydi? Jarohatlab qo'ydi. Allohning mehribonligini qarang. Bandam qiylandi, ozor chekdi deb turib gunohini yuvib olar ekan.